urushning elliginchi kuni rossiya tomonning ulkan yo'qotish bilan yodda qoladigan bo'ldi qora dengiz floti flagmani moskva kreyseri safdan chiqdi o'n to'rtinchi aprelga o'tar kechasi kreyser halokat signali yuborishni boshlagan ammo rossiya nashrlari bu haqda faqat bugun keng jamoatchilikka xabar berdi ularning versiyasiga ko'ra bortda o'q dori portlagan va bu yong'inga sabab bo'lgan ayni vaqtda kreyserning holati bo'yicha ishonchli ma'lumot yo'q rossiya mudofaa vazirligi korabl suzuvchanligini saqlab qolgani va ayni vaqtda shatakka olinib eng yaqin port tomon olib ketilayotganligi ma'lum qilgan ukraina va g'arbdagi ayrim manbalar esa kreyser cho'ka boshlaganidan to'g'risida xabar qilishgan litva mudofaa vaziri arvidas anusha uzkas turkiyalik dengizchilar kemadagi rossiyalik dengizchilarni qutqarib qolgani haqida xabar berdi bundan tashqari u ruminiyalik va turkiyalik harbiylar kema cho'kib ketganini ma'lum qilishga haqida aytdi bbc turk xizmati bilan gaplashgan turkiyalik amaldorlardan biri bu turkiya dengizchilari kemadan rossiyaliklarni qutqarib olgan haqidagi xabarni rad etdi kema cho'kib ketgani haqidagi ma'lumotni izohlashni istamadi aqsh harbiy dengiz kolleji qoshidagi rossiyaning dengizdagi salohiyatini o'rganish instituti direktori professor Michael petersonning fikricha moskva kreyseriga qay darajada shikast yetganiga qat'i nazar bu hodisa ukraina uchun ra rasmiy jihatdan ham harbiy jihatdan ham muhim ahamiyatga ega bu qora dengiz floti flagmani korabl eskirgan ammo hamon rossiyaning qora dengizdagi harbiy qudrati ramzi edi degan ekspert uning fikricha kreyser bilan ro'y bergan hodisaning harbiy ahamiyati shundaki endi rossiya floti katta ehtimol bilan ukraina qirg'oqlaridan nariroqqa ketadi qolaversa ushbu kreyser havo hujumidan mudofaa tizimlari orqali dengizdagi boshqa rus kemalarini himoya qilayotgandi va endi bu himoya sezilarli darajada zaiflashadi ushbu kreyser rossiyaning urushdagi eng qimmatbaho harbiy yo'qotishi bo'ldi forbes ma'lumotiga ko'ra uning qiymati yetti yuz ellik million dollar tashkil etadi payshanbaga o'tar kechasi nisbatan faol harbiy harakatlar ukrainaning uch oblastida donetsk lugansk va hersonda kechdi işte. bu haqda ukrainskiy pravda gazetasi mazkur regionlar ma'muriyatlariga asoslangan holda xabar tarqatdi shuningdek xarkov oblastidagi izjum rayonida ham janglar davom etmoqda xarkov shahri esa artilleriyadan o'qqa tutilmoqda so'nggi ma'lumotlarga ko'ra o'tgan tunda bu yerda 3 kishi halok bo'lib 10 kishi yaralangan marupolda o'zgarish yo'q blokada aviatsiya va artilleriyadan o'qqa tutish davom etilmoqda rossiyaliklar shahardan odamlar chiqishiga ruxsat bermayapti deya yozadi nashr bmt ukraina şak... shar rossiya tomoni mariopoldagi ukrain dengiz piyodalari va harbiylar asarga tushishda davom etayotganini bildirmoqda rf mudofaa vazirligi ma'lumotiga ko'ra payshanbaga o'tar kechasi bir yuz o'ttiz to'rt kishi taslim bo'lgan bir kun oldin dxr ayirmachilari bir ming uch yuz nafardan ortiq ukrainalik qurollarni tashlab asir tushgani haqida ma'lum qilgandi kiyevdagilar bu ma'lumotni tasdiqlamagan faqat prezident ofisi maslahatchisi aleksey aristovich shahardagi 36 brigada jangchilari qurshovini yorib o'tishga harakat qilgani va ularning bir qismi shaharning boshqa qismidagi Azov polkiga qo'shilgani bir qismi asirga tushgani tasdiqlagan rossiya mudofaa vazirligi so'nggi bir kunda ukrainaning s 300 zenit raketa majmualari yo'q qilingani haqida hisobot bergan bundan tashqari fxx ukrainani payshanba kuni kunduzi novi yurkovichi chegara o'tkazish punkti va bryansk oblastidagi Klimovo aholi punktini o'qqa tuthishda aybladi gubernator aleksandr bogomazning so'zlariga ko'ra Klimovo rossiya ukraina chegarasidan 20 kilometr masofada joylashgan rossiya tomoni xabar qilishicha hujum oqibatida qurbonlari yo'q ikki avtomobil shikastlangan harbiy harakatlar davom etayotgan hududlarda hamon 10 minglab kishilar qolmoqda ukraina vise premyeri irina veshchukning so'zlariga ko'ra payshanba kuni qator regionlarda gumanitar yo'laklar faoliyati tiklangan bir kun oldin rossiya tomon o't ochishni to'xtatmagan tufayli bu yo'laklarning birortasi ochilmagandi y vaqtda lugansk donetsk va chernigov oblastlari aholisi evakuatsiya qilinishi kutmoqda g'arbdagi hamkorlar ukrainani harbiy jihatdan qo'llab quvvatlashni davom ettirmoqda payshanba kuni aqsh sakkiz yuz million dollarlik qurollar yetkazib berishni nazarda tutuvchi yangi paketini tasdiqladi pentagonning ma'lum qilishicha ukraina tankga qarshi javelin raketa tizimlari dron kamikadzilar va quyidagi qurollarni oladi o'n bitta mi o'n yetti vertolyotlari o' n sakkizta bir yuz ellik besh millimetr kalibrli gabisalar ao hujumiga va artilleriya hujumlariga qarshi radarlar yuzta m bir yuz o'n uch zirhli transporterlari yuzta humvi jangovar mashinalari kimyoviy biologik va radiatsion hujumlardan himoyalanish vositalari masofadan boshqariluvchi sohil muhofazasi kemalari pentagon matbuot kotibi jon kerbining so'zlariga ko'ra ayrim turdagi qurollarni boshqarish uchun ukrainalik harbiylarni maxsus tayyorlash talab etiladi ukraina qurolli kuchlari harbiy xizmatchilari ato bazalarida tayyorgarlik o'tash uchun yevropadagi qo'shnini davlatlarga yuborilishi taxmin qilinmoqda dunyoning ko'plab davlatlari tomonidan moskvaga qarshi qo'llangan sanksiyalarga payshanba kuni avstraliya ham qo'shildi va rossiyaning 14 ta davlat kompaniyasi vakillari bilan aloqalar cheklash to'g'risidagi qonuni qabul qilindi tahlilchilarning baholariga ko'ra xalqaro sanksiyalar rossiyaning so'nggi 30 yillikdagi eng jiddiy inqirozini keltirib chiqardi holbuki g'arb tomonidan ko'rilgan choralarning aksari kechiktirilgan ta'sir ko'rsatish kuchiga ya'ni rossiya iqtisodiyotiga asosiy zarba hali oldinda ayni vaqtda mamlakat mehnat bozorida o'tkir inqiroz yuzaga kelgan rossiyadan mc donalds apple ikea va barcha xorijiy avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalar ketishi tufayli butun mamlakat bo'ylab yuz minglab kishilar ishsiz qolgan banki prognozlariga ko'ra yil oxiriga qadar qashshoqlik chegarasida yashayotgan rossiyaliklar soni ikki million olti yuz kishiga ko'payadi